ko'pchilik bilmasa kerak, ismingiz Alisher va asl familiyangiz Otajonov emasmi? Assalomu alaykum. Siz bilan Sayyod va Nishonda ko'rsatuv. Bugungi suhbatdoshim Otajonovlar vakilidan eng kenjasi desa ham bo'ladi san'atdagi. Aytib o'tish kerak, Otajonovlar uchun 2019-yil juda ham og'ir keldi. Ketma-ket yo'qotishlar va eng katta zarblarni o'zida his qilgan bu shu Otajonovlar sulolasidagi kenja vakillaridan biri Ali Otajonovga keldi. Sababi aynan u o'sha marhum Otajonovlardan ortiq aka va ularning rafiqalarini qo'lida katta bo'lgan. Mana bu esa Ali Otajonovning aytishlaricha 60 dollarlik pishig'i. Mushugi ya'ni. Xorazmcha pishiq deyishadimi? O'yna beradi kameraga. Kameraga olmagan deyapti. Ana kirib kelishimiz bilan oshxonaga keldik. Mushugingizni uychasa bu. Mushugim uychasi bor, mushugini o'zi yo'q endi. Uylantirib ichki yo'q qilib yubordim. Qiz chiqdi. Mashina bevlab turdi. Hozir ketdi-da. Yaxshi, tomoshabinlar bilan bitta ko'rishib olsangiz, men ko'rishib bo'ldim. Assalomu alaykum. Qatki o'tiramizlar. Yaxshi kiramiz, endi joyxonaga o'tirmaylik. Ali Otajonov, aslida ko'pchilik bilmasa kerak, ismingiz Alisher va asl familiyangiz Otajonov emasligini. Yo'q, ko'p odam bilmasa kerak, biladiganlar ham bor. Alisher. Alisher, Sherini olib qo'yganman. Balkim keyin Sher bo'lib chiqarman. Alisini olib tashlab, sher guruhi bo'libmi yoki hozir sherlar ko'pda ya? Yo, endi bu nima deydi? Hazil savolga hazil javob deydi. Yoshlikda endi shu dodam, buvim, uydagilar hamma Ali, Ali deb Ali bo'lib ketdi deydi shu bilan keyin. Nima uchun aynan mana endi muxlislaringiz bilmasligi mumkin kimlardir. Siz Ortiq Otajonov, marhum Ortiq Otajonov qizlarini nabiralarisiz-da. Demakki, familiyangiz boshqa bo'lishi kerak. Boshqa familiyadasiz. Nima uchun Otajonov familiyasi bilan chiqishni lozim topdingiz va u rasmiylashtirilganmi aslida? Yo shunchaki taxallusga o'xshash. Yo'q, yo'q. Yoshligimdan endi siz bilasiz, buni muxlislarimiz balkim bilishar, balkim bilishmas. Birinchi nabira bo'lganim uchun bobom bilan buvim rahmatlining qo'lida katta bo'lganman 10 yoshimdan. Keyin vaqt keldi, shu san'atkorlar oilasida tug'ilib o'sgandan keyin muxtor san'at. Ko'zingni ochasan san'at, yumkuningcha san'at, tushingda ham san'at. Shunaqa katta bo'ldik. Xudoga shukr, yomon bo'lmadik. Birodan oldim, birodan keyin. Va professional ijodga kirayotganimda o'sha paytda Otajonovlardan Ulug'bek Otajonov tog'am, ustozim va Jahongir Otajonov bor edilar. Ijod qilayotganda shu dodam rahmatli, buvim rahmatli. Sen ham shu Otajonovlarni davomchisisan. Va shu familiyada chiqsang sulolamiz kengayadi, yomon bo'lmaydi menimcha. Va haqlisan deyishdim. Va shu Otajonov familiyasida ijod boshladim va pasportimda ham Otajonov. Sizga qanaqa murojaat qilish qulayroq, ya'ni erish tuyulmaydimi agar siz o'zingizni ismingiz bilan chaqirsa, Alisher deb masalan, men sizni doim Alisher deb chaqirganman. Yo'q, men xursand bo'laman. Sababi endi insonning ismini to'liq aytish kerak deb eshitganman. Lekin do'stlar, tanishlar, bilishlar o'zi Ali bo'lib ketdi. Lekin Ali deb aytsa, rostakasim jahlim chiqadi. Nimagadir Ali degan ismni yomon ko'raman. Xush ko'rmayman. O'zbekcha Sheva'dan endi rusiyga bo'lsa kerak, endi balkim unaqa qilsa sharq millatlarida ham
Ali deyilmiydi, Ali deyilədim. Çünki Uzbek harfi da I deyən harfimiz yox mənimcə, var mı? Var mı? Bəlkə mən bilməsmədim, indi kəliyilə, yox Alişer deyilə, yox Ali deyilə, babamız etmiyə qoyaq qalıyır. Ali Otajonov, hozir siz dodangiz va oyingiz haqida aytib o'tganingiz bejiz emas. Bu haqida kimdir biladi, kimdir yo'q va eng achinarlisi bu 2019-yil Otajonovlar uchun rasman qanaqadir yil boshidan juda bir sinovli va og'ir keldi. Ketma-ket yo'qotishlar. Va bu mavzuni aynan siz bilan negadir ham boshlashni xohlaganimning sababi ham bejiz emas, chunki o'sha aytganingizdek, aynan shu marhum ortiq aka va ularning rafiqalari bilan birga katta bo'lgansiz. Ular sizga xuddi ota-onadek bo'lgan, to'g'rimi? Ketma-ket yo'qotish bo'ldi va bu sizga juda ham salbiy ta'sir ko'rsatganidan xabarim bor. Aytmoqchi bo'lganim, bu qanaqadir bir g'alatiroq holat bo'ldi-da. Ketma-ketlik bir juma kunida ular rosti o'zi kasalmidilar? Endi siz keng ommaga ko'pincha boshqacha ma'lumot beriladi-da doim. Ochig'ini aytsam, bu mavzuda gaplashish oson emas. Hammani boshida bor bu narsa. Bizlar ham boshimizda bor ekan. Barcha otajonlar suyangan tog'i. Shaxsan meni hayotimdagi katta mazmun yo'qoldi. Odamlar bilasiz, hozirgi zamon odamlari shunaqaki bu men o'zbek show biznesida, o'zbek san'at olamida mish-mish, g'aybat, qora piyar har xil gaplar tarqaldi. Endi buvim rahmatli o'sha yurak infarkt dedi. Balisaga yotib balisada javob berdilar. Juma kuni edi. Xullas bobom ham ulardan keyin 42-chi kuni adashmasam xuddi shu holatda javob berdilar. O'sha men sevgi degan narsani, muhabbat degan narsani shunda tushunib yetdimki, masalan biz yoshlar ko'rsatib yaxshi ko'ramiz kimgadir yoki muhabbat, sevgi ifodasini boshqacharoq ko'rsatamiz-da. Lekin haqiqiy muhabbat odam ichida bo'lar ekan baribir. Ya'ni Alloh uchun seviladigan muhabbat boshqacharoq bo'lar ekan. Mana shu bobom bilan buvimda bildim. Va o'sha hattoki shunaqa go'zal hayot nasib qilgan avvalambor chiroyli bo'lib bu dunyoda aziz bo'lishdi ikkalasi ham. Juda ko'p yaxshiliklar qilishgan, men biladiganlar, bilmaydiganlar mancha. Va hattoki o'sha qabrlari ham, yotgan qabrlari ham yonma-yon qabr qo'yilgan 27801 qabr Gulsara buvimni qabrlari. Va o'sha oxirgi marta dodam bilan o'zlari bilan borganmiz qabristonga, men olib tushgandim. Shunda yerda turib, hozir qanaqa yotibdi Gulsara, qaysi tarafga qarab yotibdi deb tushuntirgandim. Mana shunaqa yotdilar, bu ayvoni ichida laqatdimi, shunaqa qiblaga qarab bosh qilib yotiladi deb turgan joylarini. Shunda bu joy maniki ekan dedi o'shanda. Va bizga Ulug'bek ekan bor edi u yerda, onam bor edilar, hamma bir g'alati bo'lib qoldik anaqadir. Shu buvimdan keyin
dodamda bilindi xullas. O'sha yolg'izlik bilindi, o'rganib qolgan ekanlar-da. Qabristondagi qabr buvimniki bo'lsa, oradan 42 kun o'tib 27901 qabr dodamning qabrlari. Orada 100 odam vafot etgan, lekin o'xshash raqamlar. O'xshash raqam. Ham o'sha juma kuni olamdan o'tishdi. Janozada bo'lmaganmidilar, so'rabdilar sizdan qanaqa yotib? Yo'q, men olib keltirmagandim dodamni. Chunki yuraklari kasal edi. Endi bu narsa to'g'risida gapirish men to'lqinlanib ketaman bu narsalarni. Gapira olmayman. O'shaning uchun birinchi intervyu bu haqda oldin ham bir ikkita shu haqda intervyu olishmoqchi bo'ldim, men yo'qdi buni. Endi bilmadim bunaqa hozir savol berishingizni va yo'q, bu endi bu bor narsa, otajonlar bor narsa, lekin ayrim bir ikkita shoirlar bor. O'sha bobom yonlarida yurgan ham shoirlar bor. Juda ham bo'rttirib qabristonga yotib olib yig'ladi, bir narsa qildi. Bu fitna bu. Men bu odam o'ziga ham gapirdim. Shoirlar tutib ketib, to'lqinlanib ketib, kino yozgan ekanlar o'sha paytda. Endi yozdilar, yozdi, chiqib ketdi endi uni. Odam ismini ham aytib o'tirmayman. Shu, mana ham ko'zim tushdi-da, hayron bo'ldim. Endi men yolg'on gap xullas. Bilaman-da, unaqa bir emotsional odam emas. U odam dodam ijodini bilishi mumkin. Balki ko'chadagi bir o'tirish turishlari, ya'ni o'sha choyxona, poyxona deydi, gap deydi, o'shalarda ulfat bo'lishlari mumkin, lekin men bilgandagi bilmaydi bu odam. Ya'ni bizga bilgandagi bilmaydi. Endi yaxshi ish bo'lmadi-yu. Hamma o'z uchun o'z javob beradi baribir oxiratda. Boya aytganimdek-da, o'sha bizning san'at olami faqat fitna, yolg'on, g'ibat. Mana mash taraflariga borki jahlim chiqadi. Masalan, qo'shig'im chiqaraman, hech kim eshitmasa jahlim chiqmaydi-da, lekin mana shunaqa taraflariga kelganda borku, nimaga deydi? Bu boshidan bu qanaqa olamligini. Bizda shunaqa. O'sha paytda bunaqa bo'lmagan, akajonim. Kim aybdor hozir shunga? San'atkorlar aybdor. Ana o'sha yulduz bo'laman degan, o'sha yulduz bo'lish xohlaydigan, san'atdan millioner bo'ladigan san'atkorlar, xususan menga aytgan gapingiz, ijod qilib ko'rsatib chiqsin. Nima qiladi? U bilan urishdim, bu bunaqa dedi, u bunaqa dedi. Hozir mana shu gapingizga javob berish xush ko'radigan o'zingizni qarindoshingiz bittasi chiqib javob bersa, yana janjalga aylanib ketmaydi. Shaxsiy fikrim mana bu. Men ochig'iman zerikdim bu shou biznes olamidan ham. San'atdan ham, boshqasidan ham zerikdim to'g'risi. Hali erta emasmi? Balkim voqlik boshlaganim uchundir. Balkim shu san'atkorlar oilasida san'atda katta bo'lganim uchundir balkim. Va rostmi shu ikkala janozada ham aynan lahatga siz tushganingiz? Men ikkinchisini ko'rdim lekin. Ikkinchisida bor edim ortiq aka janozalarida. Bobomni lahatga olib tushib qo'yish menga nasib qildi. Buvimlarda yo'q, buvimlarda tog'am o'zlari. O'zi shundoq ham sizga endi shok sastani deydi hammada. O'sha buvimdan keyin orada shu bir oyda bobomni ham shu berib qo'yishimiz ham Ulug'bek akam ham Zokir akam ham shok holat deydi. Qo'rqinchli kino edi u payt. Osmoni par zulflari Hozir siz Ulug'bek Otajonov o'zingiz ustozingiz dedingiz. Ular bilan ham ishlaganman. Lekin mana sizlarning oilangizdan Otajonovlar oilasidan ortiq ekan endi bu afsona. Ulug'bek Otajonov va Jahongir Otajonovlarni hitlari mavjud, ommalashgan qo'shiqlari bor. Siz o'sha jarayonga yetmasdan turib, hozir haligi mag'lub bo'lganda aytyapsiz-da, charchaganda. Demoqchimanki, qanaqadir bir intilmadingiz-da, ommalashadigan qo'shiq chiqarishga, hit chiqarishga. Nima uchun? Endi Ulug'bek Otajonov hozirgi sokinligini tushunaman. U davrini o'tadi, maqolanga yana qaytsa bo'lardi. Shunda qo'llarida anaqalari bor. Endi ular bilan gaplashadigan bu alohida mavzu, lekin aytaman deb baribir achinadi odam. Shunda san'atkor, shunda san'ati bor. Jim buyurganiga. Siz hozirdan charchadim. Boshidan bilgansiz bu qanaqa
shu aytganingizdek mish-mish g'ibat, lekin yaxshi tarafi ham bor-ku, bilgansiz, tanlagansiz o'sha davrda. Boshidan o'zi hech qachon yulduz bo'lishga qiziqmaganman. Hech qachon san'atdan millioner bo'lish, yulduz bo'lib porlab yurish yoki o'sha hit qo'shiq chiqarish uchun hech qachon harakat qilmaganman. Qonimda bor, Xudo menga shu narsadan yuqtirgan. Ozmi ko'pmi? 100 ta emas, 10 ta muxlisim bor, eshitadigan. Shunisiga shukr. Xo'sh, ustozingiz Ulug'bek Otajonovdan nima maslahatlar olasiz? Nahotki u sizga ustoz sifatida shu narsani aytmayapti. Hali bizani kudovrimiz bo'lgan. Qanaqadir. Endi siz o'zingizning fikringiz bor, lekin san'atda ham o'zining qonunlari bor. Muxlis oldidagi qanaqadir javobgarlik ham va kelajak uchun oradan bir 100 yil o'tgandan keyin ham qanaqadir shlager qo'shiqlar tinglanadi. Mana bugungi kunda siz eshitadigan qo'shiqlar orasida Nasib Abdullayevaning shlagerlari bor, to'g'rimi? Lekin ularning yangi qo'shiqlarini eshitmasligingiz mumkin. O'shani aytaman-da. Ulug'bek Otajonov o'g'itlari ustoz sifatida sizga bu borada. Ulug'bek Otajonov ustozim, tog'amni o'g'itlari professional darajada ijod qilish. Eng birinchisi. Bu dodamdan qolgan bizaga anaqa o'g'it. Ya'ni yaxshi ashula aytish. Ya'ni yaxshi ashula deganda vazni bor ashula aytish. Ulug'bek ham masalan hozir Ulug'bek ham o'g'lishlari ham masalan yoki chiqmay ketdilar, ko'rinmayaptilar. Siz ham Ulug'bekga o'xshaysiz, hayotingiz ham ko'p odam solishtiradi-da. Balki men xursand bo'laman agar Ulug'bekga o'xshasam. Qaysi tur taraflama. Albatta men o'zim bo'lish xohlayman, o'zim bo'lish o'zimman demoqchiman. Havas qilgan inson sifatida. Havas qilgan inson sifatida. Masalan, mukammal sozanda, mukammal ijrochi. Qo'shiqlarda masalan Ulug'bek ham qo'shiqlarda aytib bo'lmaydi. Kamdan kam. Bu aytolmaydi, ish bor joyda xato bo'lgan bo'lishi mumkin, lekin 98% 99% aytib bo'lmaydi. Faqat ortaga topardilar. Ha, dodam topardilar. Dodam hammamizdan topardilar. Efirdan olib tashardilar. Shunaqangi san'at shaydosi inson bo'lganlarki. Dodam shunaqa edilar. Bitta so'z xato ketganiga radioga telefon qilib, o'g'lim bo'lsa ham olib tashadilar. To'g'rilamaguncha. Qilganlar shu narsa. Bor edim o'shanda. Ko'p bo'lgan unaqa nimalar. Lekin boshqa ustozlar ham aytdingiz hozir. Jahongir Otajonov ham ustoz sifatida e'tirof etdingiz? Yo'q, dodam aytdim. Ha. Bobom. Barcha Otajonovlarga ustoz dodamda, dodam buvam bo'lmaganlarida bilmadim, balkim bizga boshqa kasbda bo'lgan bo'larmidik. Xudo shu bobomni bizga sabab chiqigan va shu bobomdan bizga berilgan buyuk mukofot deb bilaman bu san'atni. Jahongirchi. Jahon akam hamma biladi, zo'r qo'shiqchi, zo'r urushchi. Ha, ustoz sifatida sizga. Men Jahongir akam shogird emasman. Yo'nalishimiz boshqacharoq. Yo'nalish bo'lish kerak buning uchun. Endi Ulug'bek akam yonida katta bo'lganman, masalan, yo'llarda yurganman, men Jahon akam oldida yurib ketdim. Jahon akamdan bu narsa o'rganmaganman men. Hozircha. Keyin ham. Lekin efirda ko'proq Otajonovlardan Jahongir Otajonov. U degani men shogird bo'lishim kerak degani emas-ku. U degani siz undan nimadir olishingiz mumkin-ku. Ilhomlari meniman, oilamni vakiliman hozir. Yutuqlarga erishyapti, hitlari bor. Doim trendda, qanaqadir bir mavzular orasida faqat Otajonov tilga olinayotgan davr bugungi kunda. Anchadan beri. Yo, men aqlim o'zimga yetadi menimcha. Shu bor aqlimni ishlatib yuravering. Og'irlik qilib qoladi keyin ko'pisi. Musiqiy ta'limingiz shu oila bilan chegaralanib qolganmidi? Ya'ni masalan, mana shu musiqiy anaqa muhitda o'sganman, shuni o'zi yetarli. Yo'q, qayrindir bitirganmisiz? Aniq, rasman. Kollejda o'qiganman, tambur sozida. Hamza Hakimzoda Niyoziy kollejida. Uyimda o'zi konservatoriyada. Shu uydagi narsalarni o'rganib chiqquncha ham o'zi umr yetmaydi. Lekin men endi san'atda uzoq yashash xohlamayman. Balki 5-6 yil, balki 10 yil. Kino unda bu nima edi hayotingizdagi? Kino hobbi edi bir paytlar. Hozir voz kechdim undan. Mana shunaqa so'zlarcha qanaqadir bahona deb tuyuladi. Siz uchun bahona deb tuyuladi, men uchun aqa emas. Hobbi bilan shuncha payt jiddiy shug'ullanish, bir necha filmda chiqish. Aktyorlikka da'vogarlik qilmaganman men hech qachon. Kinolarni ham tanlab o'ynaganman. Rollarimni ham o'zimga moslab o'ynaganman. Nechta kinoda chiqdingiz shunda? 7 tami, 6 tami shunaqa bo'lsa kerak. Borgan sari kinoda qarasam, kino olamiga qaytadigan bo'lsa, borgan sari men ijod qilgan ijodkorlar bilan
Faqat pul topish kinodan. Hech kim o'zini ichini o'zi qilmaydi. Demak, sizni filmlar nimadir berdi odamlarga deb aytamiz. Yo, albatta, Ali Otajonov degan aktyor paydo bo'ldi muxlislarga. Yo, a mohiyatchi. Film mohiyati nimadir berdimi tomoshabinga? Nimagadir o'rgatdimi? Ну, бор иди. Қанадыр мулоқот қилдим. Шу айрилиқ филми бор иди, Ожиза бор иди. Айрилиқ икки филми яхши бўлган. Яхши бўлган, лекин бир хил мавзуда икки кинолади. Ўша больница кетиб қоласан, аёл ўлади. Танлаганман деясиз-ку? Нима учун шу нарсага? Йўқ, ўша пайтда, ўша 3-4 йил давомида бўлган воқеа-да. Энди бу тез бўлиб, ўша 3-4 йил ичидаги олинган 5-6 та кино. Ва билдимки kinolar professional kinolar emas. Ya'ni kinoning maqsadi insonlarga bir narsa o'rni qoldiradigan, hayotiga bir qanaqa tur sababchi nima deydi, mazmun kiritadigan kino emas. Kassaga borib topshiriladi, pul topiladi, kuysa kuyadi, yutsa yutadi. Menga qizig'i yo'q u narsani. Keyin boshqa rejissyorlarni, aynan o'sha jamoa emas, boshqa rejissyorlar. Yo'q, boshqa rejissyorlar ishlarga taklif bo'ldi. Undan ham battarroq variantlar. Yo'q, jiddiy rejissyorlar deylik. Davlat tasarrufidagi. Yo'q. Unaqa nima bo'lmagan. Taklif bo'lmagan. Balkim bo'lsa, shunaqa anu tarixiy kinolar bo'lsa chiqaman. Hammani gapi shu, tarixiy kino bo'lsa chiqaman. Nima uchun? Bilmayman. Balkim u kino kassa olib kelib bermas, balkim o'zim sinab ko'rmoqchiman. Sinab ko'rish yaxshi ko'raman. Mana masalan, o'z milliy TV'ga Shirchoy dasturiga kirdim. Yaxshi gapirishni bilmasam ham o'rganamiz-da endi. Rostini tan olish kerak, filmlar ko'proq sizga muxlislarni yig'ib berdi, buni bilamiz va aksariyati o'sha 13 yoshdan to 19-21 yoshgacha bo'lgan qizlarni armiyasini yig'ib berdi deymiz. Ularga albatta eng qizig'i nima bu? Alisher Otajonovning muhabbati, turmush hayoti va hokazo. Balki ko'zi tegdimi? Hayot. Muhabbat emas. Kimlardir masalan birinchi sevganiga erisha olmaydi, ota-onasi uchun kimgadir uylanadi, keyin ajrashib, o'sha sevgani bilan birga bo'ladigan holatlarni bilamiz san'at olamida. Juda yerkali holat u. Suyuqqa chiqib ketgan holat u. Xo'p, birinchi turmushingiz muhabbatmidi? Yo, oilam edi. Bo'lamanda eshitganim bo'yicha endi Xorazmliklarda hozir bu mahallichilik emas, o'zi Xorazmliklarda bir anaqa bor ekan. Faqat Xorazmlik qizga uylanish kerak degan. Shu narsa ta'sir ko'rsatdimi? Qaysi birida tur? Men eshitmagan ekanman lekin uni. Hozirgi turmush o'rtog'ingiz Xorazmlik? Bila? Toshkentlik. Birinchisi Xorazmlik. Ta'sir ko'rsatibdi-da. Nimaga ta'sir ko'rsatdi? Birinchisi aytasiz, oilam sababchi bo'lgan deb. Xorazmlik bo'lish kerak bo'lgan turdingizmi? Yo'q, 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 unaqa bo'lmagan. Taqdir bo'lgan. Chunki bunaqa bir tushunchalardan siz yiroq-yiroqsiz deb bilarimda, adashmasam siz Toshkentda tug'ilgansiz, Toshkentda katta bo'lgansiz. Yo'q, Xorazmda tug'ilganman, Toshkentda katta bo'lganman. Toshkentda. Ha, Ulug'bek ham o'xshab-a? Ulug'bek ham Ulug'bek ham Toshkentda tug'ilgan. Ha, ular Toshkentda tug'ilgan. Men endi birinchi nabira bo'lganim uchun u yerda tug'ilishim og'irlashgan. Har bir o'ziga xos bir an spesifik taraflari bo'ladi-da. Har bir viloyatda o'zini qanaqadir udumlari bor, o'zini tushunchalari, irimlari bo'lgan uchun shu savol. Yo'q, bunaqa narsa. Aytaman, ya'ni o'zinikiga uylanish shartmidi? Shunaqa bo'lganmidi? Yo, yo, yo. Nimaga siz bunaqa boshqacha qarashlar bilan birinchi martadagi bo'lmasa rozilik bergansiz, o'zingiz xohlamagan bo'lsangiz ham, oilaviy bo'lsa. Men o'zim xohlamagan emas, nima xohlab uylanganman. Qanaqa xohlamasa odam uylanishi mumkin? Muhabbat demadingiz-da. Endi albatta muhabbat bilan uylanish shart emas-ku. Siz ham romantik deb bilardim. Yo'q. Men realistman hayotda. Men hech qachon romantik bo'lmaganman. Xorijga chiqib davolanib kelganingizning sababi nimadan edi? Shunaqa bir men to'g'risini aytsam, o'sha xabar eshitganda sal cho'chib ketdim-da. Toshkentda emas, xorijda operatsiya bo'lish kerakmi? Demak, bu juda jiddiy deb o'yladim. Bu hammasi tinchlik, osoyishtalik ish qilib. Xudoga shukr, alhamdulillah, sog'man. Jiddiy edi. Jiddiy deb o'ylaganmiz. Aksariyat shu O'zbekiston doktorlari sharofati bilan jiddiy deb o'ylaganmiz. Lekin jiddiy emas ekan. Nechog'lik irimchisiz? Umuman yomon ko'raman. Va qilmaganman hech qachon irimni. Lekin qanaqa dur taraflardan bir haqiqatga yaqin rollari bo'ladimi? Sizizchi, qaysi durlari?
Chunki men hozir mana mushu bilan aytdingiz-da, men eshitganman, juda ham ko'p xonadonlarda aytishadiki, agar oilada hali farzand tug'ilmagan bo'lsa, mushuk boqmaslik kerak. Ko'p eshitganman, bo'lmagan gap menimcha. Mushuk masalan halol hayvon hisoblanadi. Masalan, tahoratni buzmaydi inson tahoratini. Yo, islomman bilaman. Islomda payg'ambarimiz rivoyatlari bor. Bo'ldi, boshqa narsa kerak emas menimcha. Hozir bizga kelganimizda aynan mushugingizdan ayrildingiz. Mushugimdan ayrilgan sababi yana safarga ketishim kerak, yana kimgadir topshirishim kerak. Har gal shunaqa bo'ladi-da. Endi uyda ayolim bilan mendan boshqa odam bo'lmagandan keyin kimdir qarash kerak, baribir hafta o'n kunga. Va bir sinimiz bor ekan, yaxshi ko'rar ekan. Tonini muxlisi ekan. Shu qizga nasib qildi, berib yubordim endi. Lekin shu siz g'alati bo'ldi. Men nastroyim ham yo'qolib qolgancha bo'ldi. Poyiz kelganda ham ko'rdingiz-ku. Endi 2 yarim yil masalan Toni Otajonov Instagramni yulduzli istoriyasini bu paytlar. Birinchi turmush bo'lmasligi va xorijga chiqib kelishingiz sabablari farzand bilan bog'liq emasmi? Farzandga aloqasi yo'q. Farzand Xudo xohlasa nasib qilsa, har bir insonga beriladi. Berilsa baxtimiz, berilmasa sinovimiz. Ko'proq onangizga bog'lanib qolmadingizmi so'nggi yillarda deyman-da? Onamga? Sog'inish hissi kuchaymadimi onangizga? Kim onasini sog'inmaydi? Yani men shuni qanaqadir bir hal etish yo'li yo'qmi-da masalan? Yo'q, chunki ukam u yoqda. O'qiyotdi ham, ishlayotdi. Qayerda? Amerikada. U ham ketdi. Necha yil bo'ldi ketganiga. Hozir uni yolg'iz tashlab ketib bo'lmaydi. Lekin Xudo xolasa plan bor, boshqa plan. Nasib qilsa. Ketmoqchimiz. Yo'q, men O'zbek Toshkentga hech qayerga ketmayman, hech qachon ketmayman. Nimaga hech kela qolmaydi masalan? Yoqmaydi, anaqa o'zi o'rgangan. O'sha anaqa yo'rgangan, o'sha do'st o'rtoqlar, o'sha kontingent. O'sha uyda umuman o'tira olmaydilar vobshe. Bir hafta ham o'tira olmaydilar. Bir kun ham o'tira olmaydilar, zerikadi uyda. Lekin ikkala yo'qotishda ham armon bo'lib qolmadimikin deyman-da. Yo'q, buvimga yetib keldilar. Dodamda yetib kelaman deb bir kun keyin keldilar. Siz qo'rqmaysizmi shunaqa narsadan? Ishonamizda bor endi, qanaqa bo'lishini Xudo o'zi biladi. Qanaqa bo'lishini. Buvimda buvim rahmatli onamni o'tkazlarida men unaqa nima deydi? Unaqa o'sha paytdagi mening holatim yo'q holat edi faqat. Kirish yo'qda. Kim nima desa ham kirmaydi, hech narsa kirmaydi quloqqa. Endi dodam rahmatli bilan oramiz distansiya bo'lgan-da baribir. Doda nevaram bilan bo'ladi-yu. O'zi ularda hamma bilan distansiya bo'lgan, ko'rganman. Hamma bilan. Shu dodam kelgandan hamma o'zini to'g'rilab boshqacha bo'ladi. Ha, iloji boricha dodamdan shu bir gap eshitmaslikka harakat qilardi. Ya'ni qanaqa gap? Tanbih eshitmaslikka harakat, men shaxsan harakat qilardim. Va eshitmaganman demayman, eshitganman. Lekin buvim bilan boshqacha edi-da. Onadek bo'lganlar deysiz. Ha, buvim bilan ertalab turgandan telefon qilardim, borardim, kelardim. O'sha men nimaga qo'rqmaysizmi deganimning sababi endi u g'alati tuyulib qolmasin hozir bu savol. Shunchaki onangiz boshqa shaharda deydi. Qo'rqmaysizmi shu narsaga? Yana qanaqadir endi boshida o'yizlamaysiz. Bu hammamiz ham boshimizda bor. Qanaqadir masofani o'zgartirish kerak emasmikin deyman-da. Endi siz o'tga ketishingiz emas, ularni qanaqadir bir endi olib kelib. Ukam Jamshid farzandli bo'lsa, Xudo xolasa, tez kunda bizaga ham nasib qilsa, bizda ham bo'lib qolsa, Xudo xolasa, naveralar boqib o'tiradilar endi. Niyat shu. Yo, siz o'zingiz masalan ishlabsiz, onangizni. Yo, men onamni shundoq ham boqib o'tira olaman. U menga nima yo'q, onam o'zi xohlaydi shu narsani. Onam o'sha o'rgangan o'zi necha yil nomida. U gap hozir pul topib onasini boqolmay yoki onasi bolasini boqdi degan narsa yo'q bu yerda. Shunaqa narsa bo'lishi mumkin-ku xalqqa. Shunga o'xshash uchun aniqlik kerak. Xalq endi xalq, odam har xil odam bor. Hamma o'zini qarish bilan o'lchab gapiraveradi. Qaysi biriga tushuntirib chiqasan odamlarni? Qaysi biriga gapirib tushuntira olasan? Masalan, men shaxsan birovning hayoti bilan umuman qiziqishim yo'q.
راست کسیم یا قزق میمه کم کسی مخلیست مستیز یا این مخلیست بگنه مثلا شون دقیقه چونچه باره که مخلیست فقط سنت دیگه یا که بر ایجاده یه قزقش گره ده آیل هست بلا نمقلده قزقه نمقلده قزقه نمقلده من بای اینستاگرام ده رخصیل ده که یاست پست خویگنه کنده نمده خویبت ده کب گپ چای نمستن میوه‌لرنی چای نگست ارگانیزمز چون فای داری دیاز بخوید گپ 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 بر قسمه دیمی هم شو بزنیز آیلی این دیمدیز آیلی خرقل آدم با یخش لره هم با آدم نام او یقی چخر میپلنز آیلی بی اشت یشش که یو این اویا اویا دا اویمز بار لیکن خاله میز من اوزم ایشم یخشی بیت داکه چرا بچه یو تویلرم یخش بارم تویلرم یخش خدا بشکر رزق تاپوامز دست بگیرش آچ خوامیمز اوزبکستانده هیچ کم آچدن اولمگه دادم شنقه دیدلر رحمتلی اوزبکستانده هیچ کم آچدن اولمیده دیدلر جدو کچلی پاتریوت بگیرلی بله من اسم ده یادم ده شنقه سیزگی شنقه ایسلش مخلیس لگه سیزی هم قچاندر نیت قلمز حاضرگی نیت لرمز بلن برگلیک ده رحمت چه مدت آب کردیم باشی خواز من است زن اکیزا کردیم باشی کورسات فیلم دیگه بون دیگه خانه دارو اوجیز خاله هم تاپام یاد کنده استی چون اخ تویل میدم اوجیز نیم اشتباه کردم کردم این جادم یه مامز من اون جادم نشون نکرد بله ما من سعی بله البته بیت چکار لگن عاشورلا خیت بولش کری آمراش کری دیگن چونچه من اون چون ناتور خب مایل باش طرف لام کلام است که اون ده من سیزی بلمنده اولا بیکم دیم بار بو نرسه قیسر لیک دیگن نرسه کبچه ایجاد کرده جده هم بار نرسه لیکن خاننده من نظرم ده اوز نامو بلن اجراچه ده او اجراچه اونگه برلگن نرسن اجرا کلش کریم مثلا ایرم سنتکارلارم دان اوشه ایست که محمد یوسف یاز برگن نرسه سه کم مدر پروژوسرلی اشلگنه دیگه آمده لردن کلیب چقه دیگم بوسی اجراچه بابر اوزن اجراس مخیگنه یخشم دیگه من دیگه کپرا یک منش خوش خالی من یک منش نرسه من سیزن بر اویلا کرمدیز می کم مدر مسلقات بلن بلکه اولو بیه که موسیقی یاز برر بلکه خیزدور شایر یاز برر دی او تله برر سیزگی اوشه دیمانه دیم زمده شو قشق کویلشه چونکه کپچلی خانندلانه بلن من دی سنت زور لیکن اوزم خالیم یوق بو منگه تور کمید ممن ایتما دیگانه بلن توختاب قوات ده لیکن خلق بلن ایشلش شناقنگی کمپوزیتورلر شناقنگی پروژوسرلر بار که خلق بلن اولا ایشلیده او اولا بلده خلق کنمه کری شناقه طرفلارنه هم اولا میسمه بیمن ده او خود بلی بلن یوق فقط اوزم خالیگن هست دقت نشپی بودن شنده؟ اوسکار خیلی بلادونیست. اوسکار آن نکی گالش کن. چه میگن کینه لرم چون؟ رحمت نامه چه میگن؟ بو واقعا بلامزه بلمگل چون
Ali Otajonovning eng sevimli xonandasi, kumiri bu Emrah va u bilan dedaman gostinitsasida rasmga tushdim. Siz olgan surasimni sizda bo'lsa. Esimda. Yaxshi qopman, jaqirib bo'lsa ham mayli. Javobmas. Men ham xuddi shunaqa tushdim-da. Turkiyadan nima oldingiz, nima qildingiz o'tdi? Turksoy hozirga yetgan o'sha Oshiq Vaysalli 105 yilligida O'zbekistondan borib qatnashib bir qo'shiq yozgandim. Oshiq Vaysalli qalamiga mansub o'zim so'zlariga musiqa qilib duet kuylagandim. Tanlovmi nima u? Bu festival kak Oshiq Vaysalli 105 yilligiga bag'ishlangan katta gala konsert. Va kim muallifligida olingan surat? Kimni stilida bu? Sardor Komilovdan esdalik. Fikr bordi, bu narsaga men birinchi marta duch kelayotganim yo'q. Ijodkor odam studiyasini ochganidan keyin negadir ham ijodga sustlasha boshlashadi. Bu ham sizga ta'sir qilgandir shu studiyangizni ochib olganingizdan keyin sustlashishiga. Ulug'bek Otajonov ham studiya ochgandan keyin. Ulug'bek ham shu gapni gapirgandilar menga. Endi studiyani nimaga ochdim? O'zim ijod qilish uchun. Studiyalar problema har doim band. Aranjirovkalar har doim ishi ko'p va o'shani insonni xohishi uyg'onib qoladi-da 2da ham, 3da ham, 4da ham uxlamasang ertalab ham kelaveradi Ilhom aka. Ilhom aka bilan ikkalamiz tushib. Yana mana shu kitoblarni o'qiysizmi endi? Ha, o'qib turaman unda bunda. Qarang, O'tkir Hoshimov daftar Hoshizdagi bitiklarini bittada ochgandim, nima so'z chiqqanini qarang. Tomsuvoq. Tomsuvoq. San'at olamida bu boshqacha so'z anglatadi, ya'ni siz hozir yangisi chiqqan, unda yetim birov deydi. Nega? Chunki hozir to'y qilayotgan insonlar hammasi nima deydanim? Xalq tilida aytganda kambag'al, bechara bo'ladi-da. To'yga borsang 500 dollarga beradigan artistlar ham boradi. Shuning uchun biz yetim birov deymiz bu birovlarni. Bilmaganlar uchun aytib o'tishimiz kerak. Tomsuvo degani bu tekinga boriladigan to'y. Kuniga nechta tomsuvoga borardingiz yoki borasiz? Borardim. Bir bittaga borardim kamida. Hozir endi bormayman. Sababi yetimligi ham qaramayapsizmi? Yo'q, endi unaqa to'ylar o'zi bilinadi-da. Faqat anu insonlar bor, faqat shu ish tushganda telefon qiladi, iltimos qiladi. Boshqa paytda hech qachon eslamaydi. Ya'ni tushunishim bo'yicha hozir bu musiqadan siz Ortiq Otajonov Umr o'tar qo'shig'ini qayta kuylamoqchisiz. Bu qo'shiq juda ham ko'p kuylab tashlashdi. Shartmi? Aynan shuni tanlash. Bu qo'shiqni kuylashga haqliman deb bilaman o'zim. Yo'q, gapimda emas. Sababi bu qo'shiqni ko'p odam kuylagan. Ko'p odam kuylaydi ham. Lekin shuni aytmoqchi edimki, yaqinda bir kino olmoqchiman. Niyatim bor va shu qo'shiq hobbiga qaytamiz. Balkim u kinoda o'zim o'ynamasligim mumkin. Shu kinoga soundtrack qilib yozaman. Faqat bu maqsad bu ashuladan yoshlarimiz ham eshitsin. Ya'ni o'shani juda ham klassik bo'lmagan holatdan chetlashib turib simfonistikiro orkestro uslubda yozamiz, mana eshitib ko'rsangiz. Yo, bu qo'shiqni tanlaganingiz ko'proq mohiyat taraflama olganingiz bo'yaptimi shunda? Mohiyati, mazmuni. Mohiyati shu kinoga, kino nomi ham o'zi Umr o'tar. Dodam bilan bu ssenariy muallifi o'zingiz. Bilan, ha. U ssenariy muallifi hammasi hayotdan olingan, dodam hayotlari. Ha, bu biografik bo'ladi. Ha, dokumentalni film qilmoqchiman bobom bilan. Bu hayotlarni juda ham ko'p qiyinchiliklardan o'tishgan bu Ortiq Otajonov bo'lishiga sabab bo'lgan ko'p narsalar bor hayotlaridagi. Endi xohlasa hammasini aytsam hozir kinoni qiziqib qolmaydi. Xohlasa nima deydi? Sizdan ham maslahat olamiz baribir boshlaganda. Yaxshi narsa. Bu kinodan ham o'sha aytganimdek, boy aytganimdek kinodan mablag' ishlab bir narsa rejamda yo'q. Faqat o'sha bizdan keyingi avlodga Otajonovlarga bobosi kim bo'lgan, qanaqa inson bo'lgan, nima ishlar qilgan haqiqatni bilishini xohlayman. Masalan, men Otajon buvani aniq anaqa tasavvur qila olmayman. Chunki aniq ma'lumotlar kamda. Shuning uchun bizdan keyingi avlod shular uchun.
sabab chiqib qoladi ammo. Ulug'bek Otajonov ortiq ekanini juda ham ko'p qo'shuvlardan foydalanganlar, imkon qadar ko'p foydalanganlar va menga to'g'risini aytsam, ko'pchiligi yoqardi. Masalan, Sayyoding o'ldi deb tip etilgan bitta qo'shiq bo'lardi. Kuymaslar juda ham yoqardi. Juda chiroyli qo'shiq bo'lgan. Siz ortiq ekanini ijodidan qaysi qo'shuvlarni yana jonlantirishni xohlagan bo'lardingiz va bu rejada bormi bundan tashqari? Hozirgi rejamda faqat birinchisi shu Umr O'tar. Ya'ni o'sha to'y tadbirlariga borganda ham o'zi bizdan talab, mendan shaxsan talab qiladigan xalqqa anaqasi babush aylanib o'rgilib bobomning qo'shiqlarini so'rashadi. Bu yolg'on emas, yoki men o'zim qo'shig'im kam bo'lgani uchun emas. Shuni yozib endi Xudo xolasa nasib qilsa yomon bo'lmaydi degan fikrdaman. Xullas, suhbatimiz nishonda yaxshi bo'lyapti. Menga yoqyapti. Avvalambor savol uchun rahmat. Ya'ni shu dodamni eslaganimiz yana bir bor. Har kun eslayman o'zim. Shunaqa sizga, shunaqa eslash muxlislarga sizni ham qachondir niyat qilamiz. Hozirgi niyatlarimiz bilan birgalikda. Rahmat. Bizani bugungi suhbatdoshimizni nishonimizda endi juda bir xunuk gap tuyulishi mumkin nishonda. Endi sayyod bo'lgandan keyin nishonga oladi. Yaxshi taraflari ham nishonga olish bor. E'tirof etish bor. Nishon diqqat nishoni bor. Shuning uchun bugungi bizani nishonimizda Ali Otajonov, Alisher Otajonov bo'ldi. Keyingi suhbatlarda ko'rishguncha. Xayr. Bo'ldi mu chiraylami? Rozmatov bitirmasmi? Urazmetov. Urazmetov. Pasportni qalay mishdan? Yo, Otajonov bo'lgan. O'zbek do'ppisi ham bor undan ham. Bir turkiy, turk anaqasiga tushib qolgan degan turkiy do'ppisi. Bu estalik bu. Bu shunaqa mikrofon. Bu yozadi sizni. A, yo'q. Ha, ochib ko'ring-da. Kamida nimadir bekitgansizlar, aytdim-ku. Bitta rasm galagellar bo'lish kerak-da, hali ketib kelmaganmiz. Yaxshi, ijod bo'ladigan joy bu yerda ijod bo'lishi kerak, shunchaki turmasa bu narsadan. Albatta, sekin-sekin boradi emas. Bo'lsin. Tan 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 degan narsa kerak. Qaysi